Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bu soat O'zbekcha xabarlar dasturiga xush kelibsizlar. Bugun panshanba, 1395-yil, saraton oyining 31-si, milodiy 2006-yil, juray oyining 21-sida to'g'ri keladi. Soat 7. Jumhur rais Muhammad Ashraf G'ani ketma-ket uchrashuvlarda jihod arboblari, siyosiy shaxsiyatlar hamda Subot shurosining yetakchilik kengashi bilan ko'rishdi. Afg'oniston Jumhur raisi Muhammad Ashraf G'ani o'tgan kun ketma-ket ko'rishuvlarda mamlakat jihod arboblari, siyosiy shaxsiyatlar bilan uchrashib, bu o'ltirishda Hirosat va Subot shurosi tarkibida bo'lgan kishilar jumlasidan Abdurrab Rasul Sayyof, Milliy kengash raisi Abdurrauf Ibrohimi, Sano majlisining raisi Fazil Hodi Muslimyor, Muhammad Yunus Qonuniy, doktor Zulmay Rasul va Hirosat shurosining yetakchilik kengashi mamlakatning butunlik vaziyati haqida so'zlashdilar. Jamhur rais Muhammad Ashraf G'ani xush kelibsiz. Qo'shimcha ularda davlatning qilgan harakatlari va Varshoy o'ldirishda keltirgan yutuqlar to'g'risida ma'lumot berdi. Muhammad Ashraf G'ani janoblarining aytishicha, siyosiy va milliy shaxslarning tajammusi amniyati kuchlarining to'liq quvvatlash borasida katta roli borligini aytib va Afg'onistonda mudofa ko'rsatganidan xursandlik bildirib, ulardan istadilarki, amniyati kuchlardan o'z himoyatlarini ko'rsatsin deb ta'kid qildi. Jamhur rais Muhammad Ashraf G'anining ko'paytirishicha, xalqaro hamkorliklari va Afg'oniston ittifoqchilari milliy vahdat hukumatining talosh va faoliyatlari bois Afg'oniston haqiqatini tushunib, shu bois barchalari bir ses bilan Varshoy yig'inda hamma tomonlama o'z yordamliklarini ko'pincha arsalarda, jumladan amniyati kuchlarining o'rgatish va jihozlash borasida ta'ahhud berib, o'z yordamlarini Afg'oniston mamlakatida ko'rsatdilar. Ushbu o'ltirishdagi ijroiya raisi doktor Abdullo Abdullo jamhur raisining so'zlarini o'qimida aytishicha, Afg'oniston xalqi va amniyati kuchlari belgilagan to mamlakat obodoni va himoyati uchun qattiq azmi bor deb va barcha quvvatlari bilan talosh qiladilar to o'z maqsadlariga erishsalar. Ustod Abdurrab Rasul Sayyof milliy birdamlik hukumatidan tashakkurlik qildiki, milliy masalalarda munoza va to'plamlarning musoid qilgan va ushbu ishning davom etishini istadi. Ustod Sayyofning ko'paytirishicha, Hirosat va Subot shurosining birinchi hadafi nizomning mustahkamlashdir. Bu uchun Afg'oniston xalqi kuchli tizimga zarurati bor. U xalq kuchsiz tizimidan xasta bo'lgan deb va toqati yo'qligidan ta'kid qildi. Muhammad Yunus Qonuniy ham bu o'ltirishda so'zlab, jamhur raisining ushbu yig'indan yo'lga tashlagani uchun minnatdorchilik bildirib, milliy masalasi barcha umumiy sohalarda bir bo'lgan deb hukumatdan himoyat qilamiz va uning ko'paytirishicha, Hirosat va Subot shurosining hadafi milliy manofilarning himoyat qilishdir. Yig'in so'ngida jamhur rais Muhammad Ashraf G'ani yana bir bor Hirosat va Subot shurosining yetakchilik kengashidan minnatdorchilik qilib aytishicha, hukumat saylov boshlangani uchun mutahid bo'lgan deb, buning uchun ikki alohida amniyati va moliya qo'mita yaratib, 10 million dollar naqdi shaklda davlat budjetidan to'langan va 21 million dollar ixtisoslashgan deb va'da berdi. Afg'oniston jumhur raisining birinchi o'rinbosari Istir general Abdurrashid Do'stum joniga suiqasd qilgan shaxslar qo'lga olindi. Ushbu matlabning Jawzjon viloyatining hokimi Lutfullo Azizi janoblari yo'lga qo'yilgan bir xabar yig'inda aytib o'tdi. Aytilishicha, qo'lga olingan shaxslar tekshiruvda hodisaga qo'li borligini bo'yinlariga olishgan. Jawzjon viloyatida jamhur raisining birinchi o'rinbosarini joniga suiqasd qilgan isyonchi shaxs qo'lga olindi. Bugun Jawzjon valisi Lutfullo Azizi bir xabar o'ltirishda aytishicha, jamhur raisining birinchi o'rinbosari general Abdurrashid Do'stum joniga suiqasd qilgan isyonchi shaxs amniyati kuchlar tomonidan qo'lga kiritildi. Janob Aziziga ko'ra, qo'li kiritilgan shaxslar hodisaga qo'li borligini tilga olgan. Aytilishicha, Shuborg'on shahrida yirik odam o'g'irlovchilik qazyalariga qo'li bor. 3 kishi ham qo'lga olingan. Boshqa tomondan, Jawzjon viloyatining Oqcha tumanida 2 moyn tuzatuvchi shaxs qo'lga kiritilib va 4 qurol va muhimmot yoshirinch yerlari kashf etilib, ro'yxatga olingan. Mamlakatdagi olimlar shurosi butunlik xalqni harbiylarning tash'i marosimida qatnashishlarini talab qilgan. Afg'onistondagi butunlik olimlar shurosi bu mamlakatning xalqidan esladiki, mamlakatning yurishlarida qurbon bo'lgan milliy urdu hamda milliy polislarning tash'i marosimida hamda ularning fotihaxonliklarida ishtirok etsin.
mazkur sho'roning e'lomiyasiga yozilishicha o'sha kishilar ka o'z ulkasi hamda milliy namosi uchun qilgan muborazada o'z jonlarini qo'ldan berishgan, ularning o'limini islom nazaridan shahid hisoblab butunlay xalqni ularga hurmat qilishlarini talab qilgan. Mazkur e'lomiyada butunlay afg'onlar dushmanlarning noto'g'ri mubolag'alaridan chiqib o'zlarining harbiy kuchlarini qattiq shaklda himoya etishlari borasida ta'kidladi. Afg'onistondagi butunlay olimlar shurosining bir qator olimlari o'tgan kun Jamhur rais Muhammad Ashraf Ghani bilan ko'rishib, undan istadiki, xavfsizlik kuchlariga ko'pincha imtiyozlar nazarda tutib, ayniqsa ularning huquqlarini ta'minlashi borasida so'z yuritishdi. Jamhurlik riyosat tomonidan berilgan e'lomiyaga aytilishicha, Jamhur rais Muhammad Ashraf Ghani turavun Afg'oniston olimlar shurosining bir qator olimlari bilan uchrashgandi. Afg'onistonning viloyatlari hamda markazda bir-bir katta jome masjidining asosini kelajak yilda qo'yishi borasida va'da bergan. Afg'oniston Ichki ishlar vazirligi kimlik tarqatish jarayonini soddalashtirish barnomasining boshlanishidan xabar berdi. Ichki ishlar vazirligi bu loyihaning 3 bosqichidan iborat bo'lganini aytib, istagan shaxslar tez arada tazkira olishga qodir bo'ladi deb ta'kidladi. Afg'oniston Ichki ishlar vazirligining aytishicha, Afg'oniston aholisiga yangi tazkira tarqatilmaydi, balki ushbu eski tazkiralar kompyuterlikka o'zgartiriladi. Vazirlik rasmiylarining aytishlaricha, yangi loyiha asosida barcha ma'lumotlar bir markazga to'planishi mumkin. Afg'oniston Ichki ishlar vazirligining o'rinbosari Ikromiddin Yovar yangi reja amaliy bo'lishi bilan tarqatish idorasi ko'zga ko'rinarli daromad qo'lga kiritishga umid bildirdi. Rasmiylarga ko'ra, har kuni Kobulda 3000 tazkira tarqatilar ekan, jamiyat sonini ro'yxatga oluvchi va yo tazkira tarqatish idorasi uchun yangi bino asosini qo'yish marosimi esa bo'lib o'tdi. Rasmiylar esa yangi bino zamonaviy jihozlar bilan jihozlanganini ta'kidladilar. Tinchliklar noqonuniy salodorlarining faoliyatlari Taxor viloyatida tashqari guruhlarning himoyalari bilan rejalantiriladi dedi. Milliy birdam hukumatining salohiyatli nazoratchilari Taxor viloyatining aholisining muammolarini mazkur sohada tekshirish uchun yetib borgan. Bu salohiyatli nazoratchilar dastlabki o'ltirishlarda noqonuniy salodorlarning faoliyatlarini bu viloyatda xavotirli deb hisobladi. Bu viloyatning aholisiga va'da berdiki, ushbu shaxslarning oldini olishadi. Bu hay'atlarning a'zolarini aytishlaricha, Taxor aholisining ijtimoiy qayta qurish, xavfsizlik va ketma-ket o'limliklar bo'limlarida qiyinchiliklarni tekshirish ostida qaror berib, bu viloyatning rasmiylarini ushbu muammolar to'g'risida kifoyatsiz deb aytganlar. Taxor viloyatining qiyinchiliklarini hal etish uchun Milliy birdamlik hukumati tomonidan jo'natgan salohiyatli hay'atlar ushbu viloyatning yuzlab ishtirokchilar huzurida ishonch bildirdilarki, shunday qilib ikki tomonlama adolatlik bilan qiyinchiliklarni tekshirib o'tamiz dedilar. Ushbu hay'atlarning uzvlari ishonchiga ko'ra, xalqning asosiy qiyinchiliklari mas'ulsiz qurollar deb va ushbu viloyatning xavfsizlik rasmlarini amniyatni ta'min etish uchun bu arsada kifoyatsiz deb qoraladilar. Ayni holda Taxor viloyatining madaniy jamoa faollari ushbu salohiyatli hay'atlarning tekshirish ustiga ishonchi bo'lmay, lekin ular bu salohiyatli hay'atlarning bu viloyat aholisining muammolarini hal etishga ta'sirchan ish bajarishlarini umid qildilar. Bu ayni holdadirki, bo'lib o'tgan muzohiralar va noqonuniy salohdorlarning orasida yuz bergan to'qnashuvlardan so'ng Milliy birdamlik hukumatining rahbarlari tomonidan 10 kishilik bir hay'at bu viloyatda yuborildi. Ayniqsa ularning dastlabki o'ltirishlarida Ichki ishlar vazirligi tomonidan yuborilmagan Farxor tumanining amniya qo'mondonini chetlantirib, uning o'rniga boshqa bir kishini amniya qo'mondon sifatida tayinladilar. Qunduz viloyatining 2 tumanida Taliban va Afg'on amniyati kuchlar orasida to'qnashuvlar davom etib kelmoqda. Qunduz viloyatining Dashtcharchi va Qalayzol tumanlarida Taliban va Afg'on amniyati kuchlari orasida to'qnashuvlar davom etib kelmoqda. Taliban guruhi bir xabarnoma nashr etib, Qalayzol tuman markazini ham tasarruf etganini iddao qilishgan, lekin Qunduz viloyatining polis boshlig'i Qasim Jangalbog' Qalayzol tumani Afg'on amniyati kuchlari ixtiyorida ekanligini ta'kidladi. Taliban guruhi bir xabarnoma nashr etib, Qalayzol tumani markazini ham tasarruf etganini iddao qilishgan.
Lekin Qunduz viloyatining polis boshlig'i Qasim Jangalboq Qalayzol tumani afg'on amniyat kuchlari ixtiyorida ekanligini aytdi. Ayni holda u Taliban guruhi Dashtiharchi tumanida ham bir necha qishloqni tasarruf etganini tasdiqladi. Rasmlarga ko'ra, ikki tumanida ham to'qnashuvlar davom etib kelmoqda. Hozirga qadar ehtimoli talafotlar borasida rasmlar hech qanday ma'lumot berilmagan. Lekin ayrim mahalliy yashovchilar janglarda har ikki tomondan ham talafotlar ko'zatilganini aytgan. Ayni holda u to'qnashuvlar bois yuzlab boylar o'z uyi joylarini tark etishiga majbur bo'lganini ta'kidladi. Aytilishicha, Taliban tasarruf etgan mintaqa Dashtarchi tumani markazidan 8 km uzoqlikda joylashgan. Boshqa tomondan Dashtarchi tumani bilan qo'shni bo'lgan Taxor viloyatining Xojaqor ulusvorligi ayrim hududlarida ham Taliban qurollari hujum qilgani aytilmoqda. Ayrim afg'onlar va Afg'onistondagi ish olib borayotgan bir qator turkiyaliklar Turkiyadagi davlat to'ntarishini qoralab chiqdilar. Bugun poytaxt Kobulning shahri Navporkida bir qator afg'onlar va Turkiya vatandoshlari bir yig'ilish o'yishtirib, Turkiyadagi muvaffaqiyatsiz to'ntarishni qattiq qoralab chiqdilar. Ayni holda afg'on va turk vatandoshlari to'ntarishda qo'li bo'lgan mahkamada tortishlarini talab qilishdi. Bugungi namoyishda hissa qo'shgan afg'on Turkiya va Afg'oniston orasidagi uzoq muddatli va har tomonlama hamkorlik mavjudligini urg'uladi. Ularning aytishlaricha, Turkiya davlati so'nggi yillarda madaniyatlik qayta qurish kabi bo'limlarda katta yordam berishgan. Nangarxor viloyatida Doish va Toliblar guruhiga tegishli 7lik jangari o'ldirilgan. Nangarxor viloyatida amniyati rasmiylarining aytishlaricha, o'tgan kecha amniyati kuchlar yer va havo hujumlari orqali Achin tumanining Momandara, Bondixur va Gardisar mintaqalarida Toliblar va Doish postalari ustiga hujum qilgandilar. Nangarxor hokimining so'zlovchisi Atavloh Xo'g'iyonning ko'paytirishicha, amniyat kuchlarining to'pchi amaliyotlari natijasida Doish guruhining 35 jangarisi halok etilib va boshqa 18 jangarisi esa yaralantirilgan. Xo'g'iyon janoblari jangari guruhlarining bir motori va ko'plab urush qurollarini tahrib etilishi borasida xabar berib, aniqladiki, Doish guruhiga tegishli bir qator jangarilar buzg'unchilik faoliyatlarini rejalantirish bo'lgan paytida amniyati kuchlar tomonidan nishonga olingan. Xo'g'iyon janoblari Toliblar guruhiga tegishli 15 jangari amerikalik pilotsiz uchoqlar hujumi orqali halok etilganini tasdiqlagan. Ushbu amaliyot natijasida tinch aholi va harbiylar hech qanday ziyon ko'rmagan. Kriket bo'yicha qo'shni Hindiston ma'lumlar milliy terma jamoasi ilk bor Afg'onistonga safar qilgan. Milliy terma jamoa o'tgan kecha poytaxt Kobulda katta tantanalar bilan kutib olinganlar. Ular Afg'oniston ma'lumlar milliy terma jamoasiga qarshi 3ta xalqaro o'rtoqlik uchrashuv o'tkazishni rejalashgan. Afg'onistonning kriket bo'yicha asosiy milliy terma jamoasi esa hozir Yevropa safarida. Ular shu paytgacha Skotland va Irlandga qarshi qator bir kunlik xalqaro o'yin o'tkazishgan. Hurmatli tomoshabinlar, bu soat o'zbekcha xabarlar ana shulardan iborat edi. Boshqa uchrashguncha sog'u bardam bo'ling.